Dabba tur. Uyning ishlarini onang kelib qiladilarmi? Zaya, psixologim aytdi. Fevral oyiga tug'ilganlar bugun temboli chorshanba-ku, ish qilmasligi kerak. Bo'lmasa yomonlik bo'ladi. Urushib qolishi mumkin eri bilan. Mobodo psixologing bugun fevral oyida tug'ilganlar kuchuk bachchaday kaltaga ishni aytmadimi? Uni ertaga aytdi. Qayerdan bildingiz? Zaya, fevral oyiga tug'ilganlarni mol, eshak, kuchuk, qo'y deb so'ksangiz yurakchasiga ozor bergan bo'lar ekaningiz. O'sha uchun hayotim, asalim, jonim deb so'kishingiz kerak ekan. Onangni deb so'ksamchi? Yo, oqibatlari yomon bo'lar ekan. Buni ham psixologingiz aytdimi? Yo, dadam aytdilar. Ovqat qil biror narsa yeylik. Fevral oyiga tug'ilganlar chorshanba kuni ovqat qilmaykan. Bo'lmasa noxushlik bo'lar ekan, dadajonisi. Onam fevralga tug'ilganda, bo'lmasa o'zim bilardim. Kiyimlarimni yuvib ber ichmamasa. Yo'q, dadasi, yo'q. Endi men bugundan boshlab sizga yo'q deb bilaman. Chunki meni o'zimning shaxsiy fikrim bor. Men o'rgandim, dadasi. Psixologim meni o'rgatdi. Endi men yo'q deb bilaman, dadasi. Fevraling bilan qo'shmazor bo'l. Fevral oyida tug'ilganlarni sindirish bandasiga emas. Yomon urdi.